Ey millati musulmon Jumla hormangizlar, javonlar. Mashalloh, hammalaringiz bilan ko'rishmasam ko'rishganday bo'lding, ko'rlaringiz noxuda bir rang. Meniki boshqa raqam. Xo'p, bugun Eid hanuz o'qilgan emas. Yo'q, kelgan. Qo'rsab otingni bir baxshla, sizni ko'rayotgan do'stlarga nima payoming bor? Men otim Shabir Ahmad, valadi Muhammad Nasib. Qariya birdan bo'laman, Ulusvali Sanchorat viloyati Sarpol. Tashakkur. Eidga nima Endi hamma inog'alarimga va hamma musulmonlarga tabrik deyman. Peshopesh. Ya'ni ba'zi joylarga shayt o'qilgan bo'lsa, Eid. Hali bizlar ba'zi fe'lan o'qiganimiz yo'q. Xo'p, tashakkur. Muntazirmizki o'qiladi. Tashakkur. Xonalaringiz bir raqam ekan, nima uchun askarlaringiz bir raqam emasdir? Askarlar Bir raqam olingan emas. kam bir raqam. Ularni yarmi bir raqam, yarmi. Xo'p, shu kolalar ukasini qaysi hayot tikdi? Qo'lingizni bering. Domla Ihsonullo. Kibirdan bitta yezdoylar toza chiqqanmi? Shu o'zim farmoyish. Domlani o'zini farmoyishi. Bir kampaldir uchun siz izofa qildingiz. Kompaniya hammamiz, bizlar kompaniyamiz bir, boshqalarimiz biz farq qiladi. Oskarlar, Oskarlar har kim? Endi uni vaqt bo'lmadi, oskarlar ukamiz qilish bir rang kelsak edi. Qo'lini Najotjon kimga tiktirding? Timirga yo Timirdan chiqargan? Birdan chiqargan, xorijcha. Qancha pul oldi? 1 ming. 1000 afg'on. Abuzarjon, va alaykum salom. Charchab Najotam bor edi yo'q. Inshaalloh charchaganimiz emas, balki najotam qolani ichiga bor edi, adashibdi. Oskarlarimizni bir raqam bo'lmagan, dalili ko'p, har qaysimiz vazifamiz bor edi. Masalan, shabirlar o'zlari Alida Jurbada o'rmonda vazifasi bor, do'kondor, men do'kondor. Shu dalildan bir-birimizni ko'rib, Oskar to'lanmadi. Oskar shu yerdan ham kuchimiz bir raqam bo'ldi, o'rmon uchamiz. Tashakkur, Oskar muhim emas, dil muhim. Fikr qilaman, hammalaringizni hamcha dillaringiz bir bo'lsin, Xudovan hamcha. Sanani daloilini men aytdim. Xo'sh, tashakkur. Qancha hayot puli berdingiz? Men 250 ga 250 ga. Tanho bu kolaga 250 oldimi, Lukka ma'mulan 250 ga hayot Shu kolaga ketgan shunga 250 oldi. Tashakkur. Siz salomat bo'lingizlar. Mana ko'rasizlar, Eidlar yakrang, rang-rang va biz ham nimaga boramizki, boshqa ham kolalar bir raqam ekan. Xo'p, raqam ekan. Javonlar hammasi muntazirki, Eid o'qilsa va Eid muborakiga har soatga qarab ketsa. Najmadijon, tanho otingizni ayting va do'stlarga nima payomingiz bor? Eidimiz hamma Bolani timirga tiktirdingizmi, timirdan chiqargan? Bolangizni. Shunga tiktirdim. Qancha hayot pul berdingiz? Hayot endi 200 lira qo'ydim, aytdilar. Hamma 250 dan tiktiribdi, nega siz 200 berdingiz? 200 lira zarurati bor edi, 200 lira. Hayot oshnangiz edimi yo yoki hamsoya do'kon? Hamsoya do'kon. Tashakkur. Tashakkur. Siz salomat bo'ling. قلبت شده منور عید شما مبارک قلبت شده منور عید شما Necha bala jil sen Hindistonga eding? Hindistonga qanday Eid bo'ladi? Hindistonda musulmonlar Eidda o'zimiz qanday tajriba qanday tajriba qiladi? Hammasi bizga masala degan borki, ular uylarga borib Eid tabrik qilib, choy ichib, ko'rishib shakl arasida yo'q ularga. Hindistonda yo'q. Bali musulmonlar namoz o'qigan vaqt hammasi o'z o'ziga ketadi. Hindistonga ham alayda bir masjid o'qiladimi yo bunday Eidgoh bormi? Eidgoh bor. Joylar tayin bo'lgan ularga katta-katta masjidlarga o'qiladi Eidgohlar yo joy va davlat o'zlari tayin qilib beradi. Ular musulmonlar bor, shularga o'qiydi namozni. Namoz o'qigan narsani ko'rishib, mana bag'alkashlik qilib, o'z o'ziga ketadi. Qurbon namoziga o'zimizda qurbonlik so'yilsa, mardim bir uyiga borib Bormaydi, uncha ko'p bormaydi. Har kim o'zida ko'zimizga mehr muhabbat bor, boramiz, ko'rishamiz, u rifaqat bor, do'stlik bor va andoza umuman yo'q uncha. Ammo ikki itga misliki o'zimiz itdan qolmaydi, ko'p ajala qilamiz va boramiz. Ular ham shundaymi yo buncha jiddiy emasmi? Yo'q, jiddiy ular. Namozga Eidga Itdan qolmaydi. Eidga qolmaydi. Yaxshi ashkolarga kelib, rasm yaxshi namoz qiladi. Tashakkur. Siz salomat. Xayr, sog' salomat. Oqoy Aminulloh lisons va moslarisini ham kishvari Hindistonga olib kelgan va e'tiborasiga sizlarga ma'lumot berdi. Sog' omon bo'lingizlar, mana bu tarafga bizlar taqib etingizlar. اگرچه می باشی جدا گوید پسر Mana hozir shu shaklga mardim muntazirki Eid o'qilsin va Eiddan nari Eid muborakiga boraylik u ketadigan shaklga. Va hurmat ko'raydigan do'stlar, bugun mashalloh hamma joyda qaymoq va hamma joyga bariqdi o'sha. Mana o'rga bir guruh javonlar bor ekan va qaynalamiz. گوید پسر در جا Ijaba xotir kim muntazir asli? Muntazir Eid aslida namozxondan beri namoz. Muntazir Eid. Чанд baja e'lon qiladi? 9 بجه اعلان کردم میگه. 9 بجه. نام مبارکتان چیست؟ گل محمد هستی، باشنده سوئد. باشنده. برای بیننده و چی پیامی دارید؟ برای بیننده دارم که برای کل مسافر اول سلام، ایدشان برشون تبریکی میگم. برای کل اول برای خود ما. تشکر. جور باشید، صحت باشید. شما هم عید خوش آمدین، شما هم زنده و زنده باشید. تشکر از مصاحبهتون. تشکر، سلامت باشید. کینگ بقا، کینگ بقا. محمود صاحب اتاقی qaysidir? Assalomu alaykum, otingiz nimadir? Alaykum assalom, otim Xayr Muhammad. Xayr Muhammad degan nima ish qilyapsiz? Nega mana baliq pishirib o'tiribmiz sizlarga baqa. Baliq tikilisi qanchalik? 300 rupa. Bir itga taxminan necha baliq g'urfasi bordir yo necha joyga taxminan baliq pishirib? 20 dona, bizlar hisobidagi 20 dona baliq pishirgan sho'rga bor. Bir adibga. Shir adibga, ur adibga. Baliqdan boshqa kosiblardan judo. Baliqdan boshqa go'sht ham bor, go'shti barra bor, go'shti go'sala bor, tovuq go'sht bor. Hamma narsa topiladi bu yerga. Qanchadir kilosi go'sht kilosi qancha? Go'sht kilosi 350 rupa, tovuq go'sht 500 rupa, go'sala va qo'zi go'sht 300 rupa ham baliq. Nega bunday arzondir? Aslan biz o'zimiz arzon furushmiz. Tashakkur. Otingizni baxshlaringiz va payomingiz nimadir do'stlarga? Payomim do'stlarga har joyga bo'lsa erta, xo'p, moy Ramazonda hammasini do'stlarga, rafiqlarga, ko'rayotgan marhamatga tabrik deyman. Tashakkur, sihat salomat bo'ling. Va mana bu yerga ham bir guruh javonlar jam ekan, u yoqqa sari boramiz. Yursammi, orom borsammi? Qismi ko'rasizlar, bizlarni bir yor qadim va bir uzvi barjastay tim va bir futbollar korkishday qarayapti aka Faridimiz mashhur va akamiz Erondan kelibdi. Eronga necha itni tajriba qildik? Eronga 4 itni tajriba qildik. Quyidagi bilan boraman yo tirishmi o'rga? Ular libosi juda degan libosini tirishdi. Afg'on quyidagi bilan borilmaydi. Yo'q. Bahor oyiga Eid yaxshimi, tobistonga Eid yaxshimi? Mana shu faslga Eid yaxshi. Nima uchun? Bahodir aka, sarsabzligi bor, ob-havo munosib. Tashakkur. Oysa baxshis bo'lsin, vaqtingizni ham olamiz. Mazor Sharif bilan Tibirda Eidini farqi bormi? Hali. Bu yerga Eid qanday o'tadi, bu yerga Eid qanday o'tadi? Bu yerga Eid bor, ham musofirmiz. Bu yerga hamma qamlar ko'ramiz, do'stlar ko'ramiz, sol bilamiz vatanimiz. Yerga yaxshiroq o'tadi. Eid o'qilgandan nari bu yerga misli sunnatay qadimiy kitobayimiz bor, mardum uyga boriladi qavmlarga. Bu yerga ham shu sistem bormi? Bu yerga ham bali sistem bor, bu yerga ham qavmlarga boriladi. Eid muborakiga davra qilamiz, maqsad bu yerga bizda. Qatlarning tafrihi Tibir nimadir Eidga? Bizning tafrisi futbol. Futbol. Tashakkur ustod. Sizni ko'rayotgan do'stlarga kastariqa chaynab yutib sarpul bor, biror payomingiz bormi? Hamma do'stlarga Eid tabrik deyman. Xudo qilsa, Eidni xushal bir xushlik bilan Eid safar qilsa qavmlar. Tashakkur ustod. Siz ham sog' bo'ling va Eidingiz ham peshopesh tabrik bo'lsin. Siz salomat bo'ling. Futbolda manbasi va markazi bu yerga ekan. Ustod Rofi, Eidga nima taklif bordir? Salom, ehtiromot va a'zoyi guruh inog'alarga va a'zoyi zarbi ko'rayotgan inog'alarga. Xo'p, bugun Eid ro'zi, zarbi Eid va yaxshi ro'zlarimiz. Eidga Tibirga nima program bordir? Eidga to'rlamin bor. Nechta tim ishtirok qilandir? 8 tim ishtirok qilan. To'rlaminga nima joiza bordir? Joiza bir orada go'span, go'span. Xo'p, kapi manam. Do'mga ham nazarimda Shu 8 tim futboli shu o'ziga xalos bo'ladimi yo bir 10 ro'zlar bor olib? Yo'q, shu kunda xalos qilmasimiz inshaalloh. Tanho Tibir timlarmi yo Tibirdan tashqari ham bor? Berunas Tibir ham Davtim bor, To'g'ayxo'ja bor, yuqori To'g'ayxo'ja bor. Tashakkur. Ustod Rofi, salomat bo'ling. Hoji Said, xush kelibsiz. Salomat bo'ling. Sizni ko'rayotgan do'stlarga nima payomingiz bor Eidga? Men avval hamma salomlarim taqdim bo'lsin, Eidlari tabrik bo'lsin, peshopesh. Namoz o'qilmay turib, har kim har joyga bo'lsa, sihat bo'lsin, ber bo'lsin, salomat bo'lsin. Siz ham sihat salomat bo'ling. Eidga Bu yerga nima pishgan narsalar bordir? Bu yerga ana hamma shu baliq bor, tovuq go'sht bor, boshqa qovurdoq bor. Qovurdoq, baliq go'sht, chiz bu inon. Hamma narsa bor. Tashakkur. Sog' bo'ling aka. Salomat bo'ling. Peshasi sizni ham yedingiz muborak bo'lsin. Tashakkur. Shu koloni qanchaga tiktirding? Bu koloni 15 so'mga. Kolosi bilan bilan yo hayotisi? O'sha kola bolasi. Kola bolasi bilan. Bir koloni normalga bayi qancha o'tdi Eidga hayotlarida olgan birga? Avval 200 rupiya to'langan, 250 ga Tashakkur. Otingni bag'ishlaysanman do'stlarga. Otim Majovit Niyozi, viloyati Sarxo'y Sanchar bo'lamiz. O'sha bir yetqilda yetgan chiqdik. Tashakkur Jovidjon. Jovid, Eidga nima program bordir? Futbol. Yetgan futbol bor sanab. 8 yil orasiga eshitganimdan bir qo'y qo'yilgan. Qo'y qo'yilgan navinam bor inshaalloh. Qaras peshin. O'z timingda necha pesat oladi deb peshbinni qilasan? Endi maqtaganim hadi izga olamiz inshaalloh. Seni ko'rayotgan do'stlarga nima payoming bordir? Turkiyadan ko'rsang, Erondan ko'rsang. Ko'p salomim bor. Tashakkur. Yanada ikki joylari holi. Tashakkur. Tashakkur. Seni ham muborak bo'lsin. Mana bu taraf qaynonamiz.